Tezkor shoshilinch xabar O'zgidromet ogohlantiradi. 1-2 avgust kunlari O'zbekistonda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Bugun sizlarga tezkor xabarlarni yetkazishda davom etamiz. Bizning kanaldan uzoqlashmang, kanalimizga obuna bo'lishga harakat qiling. O'zbekistonning tog'li hududlarida 1-2 avgust kunlari sel kelishi xavfi bor. O'zbekistonning tog'li va tog'oldi hududlarida 1-2 avgust kunlari kutilayotgan mahalliy yomg'irlar hisobiga sel kelishi xavfi bor deb xabar bermoqda O'zgidromet. Noxush vaziyatlar vujudga kelganda Favqulodda vaziyatlar vazirligining 1050 qisqa raqamiga murojaat etish lozim deb xabar bermoqda Daryo.uz Telegram kanali.